Buxoroda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi hamda O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi hamkorligida O'zbek milliy raqslarini ijro etish bo'yicha respublika tanlovining yakunlovchi bosqichi bo'lib o'tdi. Barcha viloyatlardan yig'ilgan, chaqirilgan raqs san'ati bo'yicha iqtidorli harbiy xizmatchi va xodimlarimiz o'rtasida bellashuvni amalga oshiryapmiz. Mazkur tanlovning respublika bosqichida 30 ta ishtirokchi jamoaviy va yakka tartibdagi raqslari bilan qatnashdi. Ular orasida Milliy gvardiya xodimlarining oila a'zolari ham faol ishtirok etdi. Shuningdek, tizimga qarashli oliy o'quv yurti talabalarining chiqishlari ham ko'pchilikning olqishiga sazovor bo'ldi. Xorazm lazgisini ijro etdik. Bunga biz tayyorgarlik ko'rdik, ancha, ya'ni bizga bunda tayyorgarlik ko'rishda o'z komandirlarimiz o'rgatishdi, shu xorazmlik komandirlarimiz o'rgatishdi. Raqs san'ati sohasidagi mutaxassislar va viloyat ma'naviyat ma'rifat markazi bo'limi vakillaridan iborat hakamlar hay'ati tomonidan tanlov ishtirokchilarining voha va vodiyga xos milliy zamonaviy raqs san'ati borasidagi chiqishlari baholab borildi. Bugungi tanlovda Buxoro raqsini ijro etdim. Otam Milliy gvardiya harbiy xizmatchisi bo'lgani sababli oila a'zolarim sifatida men bu ko'rik tanlovda qatnashyapman. O'zbek milliy raqslarini ijro etish respublika tanlovining yakuniy natijalariga ko'ra 1-o'rin Buxoro viloyati, 2-o'rin Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda 3-o'rin Qashqadaryo viloyati ishtirokchilariga nasib etdi. Shuningdek, ishtirokchilar bir necha nominatsiyalar bo'yicha ham taqdirlanishdi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.